1,5 yil minibsiz aka, 100 dan tashlasa ham o'zing mashinani pul tashab qo'yibdi aka. Berib yuboring bir mazza qilib minibsin aka. Eshitib bering aka, 100 dollar 200 dollar xudo bersin aka. Telefon qilar obunachilarim. 2 ga? 2 ming ga berib yuborasiz. 2 dan tushirmaysizmi? 18 ga beraman. 18 ga berganingiz 100 qo'ysa sotasiz. Tomoshabin. Naqd pul bo'layapti. Bitta sanab olyapsiz. Aka, Alloh bergasin deysiz. Bering, bering, berib yuboring aka. Bering. Toshkent Motorsda juda katta yangilik. Bundan tashqari Toshkent Motorsda mikroavtobuslardan Jacksonray 21 o'rindiqli zavodskoy gaz va benzinlik, Jack Vitor 13 o'rindiqli benzinlik, Jack M-Tor 11 o'rindiqli va Jack M3 Plus 9 o'rindiqli benzin mikroavtobuslarimiz ham kirib kelgan. Batafsil ma'lumot olish uchun quyidagi raqamlarimizga bog'laning. Bundan tashqari salonda elektromobillarimiz ham mavjud, ularda ham katta skidkalar ketmoqda. Undan tashqari akalar, mana bu yerda ko'rasizlar, Gurzovoy texnikalar, spes texnikalar so'raganlarga 8 metr 11, xolos 18 tonnali bo'lgan FAF, Chakman, Hova, Hova Vishka, dubl kabinali hamma texnikalar kirib keladi. Qancha so'rayapsiz aka buni? 4000 so'rayapman, jiddiy. 4000. Ishtir 3 ga berasizmi? Yo'q. 98-yilda ishlab chiqarilgan Nexia birimiz akalar, mana buni ham ko'ringlarchi mana. To'rdi tepasida. To'rdi pastida bitmaydimi aka? Abituriyent aka, oliydagi odam nima qilsin? Minsin buni aka. Qancha mindingiz aka buni? 4 yil mindingizmi? Yo'q, 3 yilda aka. Ha, shunday. Hurmatli obunachilar, barchaga assalomu alaykum. Nexia qatoriga keldik. Like bosmayapsizlar akalar. To'g'risi, iloji boricha like ko'proq bosinglar, men ko'proq mashina chiqarish harakatidaman aka. Xullas, hammasidan bor, arzonidan 1900lik ham bor, 2000lik ham bor. 300lik Nexia'lar ham bor akalar, 3,5 ming, 4 minglilari ham bor. Videoga like bosib ko'paytiraylik akalar, iloji boricha biz mashinalarni arzonidan, sifatlilaridan, aytgan mashinalarni ko'rsatish harakatidaman. Hammaga omad tilaymiz, sog' bo'linglar. Videorolikni biz boshladik akalar. Sof savdo internet magazinida yozgi mavsum uchun katta skidkalar e'lon qilingan. Siz 2 oy mobaynida soqolingizni chiqarmoqchimisiz, 1 oy mobaynida 15 kilogacha vazn olmoqchi bo'lsangiz, tanangizdagi ortiqcha gijja parazit qurtlardan 1 oy mobaynida 100% xalos bo'lmoqchi gemoroy kasalligi, ichki o'tasi gemoroy yo'qotmoqchi bo'lsangiz, jinsiy, ya'ni ginekologik o'ligisi muammolarga chek qo'yuvchi mahsulotlar biz bilan bog'laning, video ostida raqamlarni qoldiramiz. Erkak kishidan erkak operator, ayollar bilan ayol kishilar alohida o'zlari shug'ullanishadi. Hamda Rossiyadan Moskva, Sankt-Peterburg shaharlaridan metro orqali dastlabki qilib yetkazganimiz, boshqa shaharlarga cheres pochta orqali yetkazganimiz. O'zbekistonda esa adresingizgacha bir kunda yetkazganimiz. 98-yilda ishlab chiqarilgan Nexia birimiz akalar, mana buni ham ko'ringlarchi mana. Tanishtirib o'tiramiz, sizlar ma'qul kelganiga telefon qilaverasizlar. Qanaqasidan kerak bo'lsa, o'shanaqani kommentariyaga yozib qo'yinglar, o'shanaqasini sizlarga ko'rsatib o'tamiz. Ya'ni rangi, yili shularni ham yozib ketinglar akalar. Yil laki bosingizdan chiqmasin akalar. Metani bor, sons motor qo'yilgan. Hech qanaqa kamchilik yo'q o'xshayapti. Motor korobka xadoylar qanaqa aka buni? Aka, motor korobkalari yaxshimi? Yaxshi. Xadoylari yaxshi. Ye, bozor bo'lyaptimi? Bozor bo'lyapti. Ya, qancha qilyapsiz aka? Aytoring aka. 3,5 mingga bermayapti. 3,5 mingga bermayapsizmi aka? Bermayapti. A, bering, berib yuboring. Kecha qo'shilsa beradi aka. Qancha qo'shilish kerak? Ha. Aka, naqd pulmi mashina? Yo, sizga nima? Ha, naqqa sovg'a bo'ladi. Naqqami? Bering, berib yuboring aka, yilini ham hisobini olingda aka. Aka, uni mashinani ham olverasiz. Bo'ldi aka. Bering, berib yuboring aka. Bozor boshida keladi, shu bilan kech bitga yaqin kelmay qoladi aka. Beramiz. Bosing aka. Ey, 100 so'm. 100 so'm, 200 so'mga qaramang aka, xudo beradi qolganini. 100 ga o'ylanyapti. Ay, 100 ga o'ylanyapsizmi aka? Bering, silking qo'lini aka. Qattiq-qattiq siling. Aka, bilmayman. Bering, berib yuboring aka. Qattiqlik qilmang aka, 100 dollar, 200 dollar xudo beradi aka. Ha, barakasini bersin. Aka, qancha mindingiz mashinani? 2 yil minibsiz. 50 dollardan tashlasa ham 1000 dollar tashlab qo'yadi aka mashina. Kraskasini ko'rsatib olmayapmiz. Bir qop temirga olyapsizmi? Bering, berib yuboring aka, bir qop temirga olyapti ekan aka. Bering, nima o'ylanyapsiz? Nima? Bering, bering, bering aka. 3,5 qilyapsizmi aka? Naqd pul? Ha, shunaqa. Bering, berib yuboring aka. Yaxshi narx qildi. Yaxshi bo'pti aka. Ha, zo'r narx qildi aka, yaxshi. Barakami? Bering, bering. Aka, Bahodjon aka. Aka, beringsiz. Bahod aka, tinib qolyapti. Aka, pul beradigan odam bitta aka. Qolgan tomoshabin. Naqd pul bo'layapti. Bitta sanab olyapsiz. Aka, Alloh bergasin deysiz. Bering, bering, berib yuboring aka. Bering aka, bering, o'ylanmang aka. Aka, jindi. Jindi aka, nima bor? Mashinangizni qarang, kraskasini ko'rsating. Hozir 100 ga kelishib talashmaysizlarmi aka? Jindi aka kim yetgan aka? Ha, aka. 100 dollarga talashyapsizlarmi? Naqd pulligini hisobiga sal yo'l qilib bering aka. Bitta baraka bering, baraka. Baraka aka, uzingda. Bor, xudo xolasa beraman. 50 dan bo'lish qo'yinglar aka, ras olish niyat bo'lsa aka. Ha, beraymi? Ras oladigan bo'lsangiz. Mana zakalar. Ketdi. Oling aka zakalar.
Yo'q, Xo'jon aka, bering aka. Yaxshi bo'lyapti aka. Aka buni bunday. Akalar, uje bu sotilyapti ekan endi. Bu cho'mkasi yarimchalab qolib ketdi endi. Mana. Aka bering zakalatdi. Bo'ldi, ko'ndi uje. Aka. Endi narxini o'zingiz bilib turibsiz aka. Uje 200 dollar yo'l qilib beradi. 98 ekan aka. Cho'mka qilganimizga chiroyli arzonroq qilib bering-a. 2011-yilda ishlab chiqarilgan, hurmatli obunachilar. Tak, Nexik. Mana akalar, ko'ringlar. Metal stanovka bo'lgan. Tak, motor. Mo'arasi o'tmaydimi? Motor qilaman demaydimi? Yo'q, qilmaydi-a. Kraska qaytada bor aka buni. Qanat bilan kapotni betida bor. Qanat bilan mana uje ko'rinib turibdi-a. Kapotni betida? Chexollari bo'lgan. Shumka bo'lgan mashina. Eshiklari, ha? Qancha yurgan mashina aka? 408 ming yurgan ekan. Aka orqasini ochib oling. Holat. Taglari. Bo'ldi, zapaskasi bor ekan. Oldi balonlar almasa ekan lekin aka polni balon qo'yib olsa ham bo'laveradi. 4 ta yumshoq balon qo'yib olsa mashinadan haydaveradi, qayerga bo'lsa ketaveradi. Avtomatmi? Aha. 4.5 mi aka narx? Tushib beramiz. Kami bormi? Kami bor. Qancha qilishdi aka bozor? Dangalali qilgan yo'q. Dangalali qilgan yo'q. Qancha atrofida berib yuborasiz? Ozmoz tushib beramiz. Qancha endi aka? Hozir ozmoz desiz aka 3000 puli bor ham telefon qilaveradi. Berasizmi 3000 dollarga? Naqqa? 4 tepasida beramiz. Ana ko'rdingizmi? 4 tepasida bitmaydimi? Yo'q. 4 tepasida. 4 tepasida bitmaydimi aka? Yo'q. Abituriyent aka, olida qo'y odam nima qilsin? Minsin buni aka. Qancha mindingiz aka buni? 4 yil mindingizmi? Yo'q, 3-chilikda aka. Ha, shuna deb ayting aka. Telefon nomeringizni ayting bo'ldi aka. 90lik. 231 7852 52 uje sizga aqi hisobi chiqsa keyin sotasiz-da. To'g'rimi? Bo'ldi aka, bozoringiz bersin. 2015. Arzon qilib berasizmi? Arzon qilib beraman. Bo'ldi, arzon qilib bersangiz syomka qilamiz. 2015-yilda ishlab chiqarilgan Nexia Donsu motor akalar. Konditsionerlari bor. Ishlaydi hamma. Ishlaydi konditsioneri ham. Metan stanovka bo'lgan akalar. Ayb yo'q, ha? Rasxoti yo'q mashinani. Mana bu yerga ham yozib qo'ygan 16 belgisida ham. Kraskalarichi? Kraska 30% bor. 30% kraskasi bor. Ashkalar zo'r, karpedalar zo'r, qattiq. Karpedalari zo'r. Chexollar, polilar bor. Magnetofon, konditsioner bor akalar. Yurgani qancha aka buni? 160 ming. 160 ming yurgan. Ashta nima bor? Kraska bormi? Ha, kraska mayda shuda bor. Bor ekan, ha? Tak. Zapaska tushmagan. Zapaska tushmagan ekan hali. Dankarat, kuluch, puluch, balon qaraydiqa hamma yo'g'i bor. Qani tagini ham tagi. Ali yangi ekan aka. Bo'lardi. Bu endi gangda endi aka, rang, ha? Gang. Shu eshiklarda bor shekillar aka. Ha, mayda tushda bor, deyaptilar. Bo'lardi. Nech pul qilib berasiz aka buni? Nech pul qilib berasiz? 5300 dan tushib beraman. 5300 dan tushib berasiz. 2016 kraskasi bor. 5300 dan 15 ga 16 tushiriladi. Ha, 15 ga 16. Texpasport? Texpasport 15. 15 da, ha? Kuzi 16. Kuzi 16. Bo'ldi. Nech pul qilishdi aka bozor? Qaysini? Buni. 49 qilishdi. 4900 dollar narx qilishdi. Bermadingiz. Jinna qo'shilsa berib olaman. Ozgina qos. A shunga berib yuboraveran aka. Bir olida qoda mazag'i minsin aka. O'shanchi 53 dan tushib beradi. Kelishamiz aka, kelishamiz. Hali hech kim aytgan sotmagan. To'pa to'g'ri kelishamiz. Bozordan arzon sotasiz, ha? Bo'ldi. Telefon nomeringizni ayting. 91 lik. 203 203 2378. Afsona TV'dan chiqdim desa arzonroq qilib tushirib berasiz aka. Albatta, albatta. Buni yilichi? 9 qilaveradi. 2009 ham bor mana akalar. Kraskasi? Polni ham svijit bo'lgan akalar. Ko'ringlar buni ham. Sons motor, metan stanovka bo'lgan. Tak, oldarqa butunmi? Usleta almashgan. Ha, usletlar almashgan. Bo'lardi. Motor rasxod qilmaydi, ha? Yo'q, motor xadovoy to'pda balon yangi. Moyni ham almashtirib qo'ydingizmi? Ha, yog'iga chanmashdi. Bo'lardi. 1 gram yog'i. Balon ham almashtirmay qo'yaradi ekan, ha? Balonlar yangi. Chexol puli bor bunda ham. Yurgani qancha? Yurgani 190 ming. 190 ming yurgan. 4 ming dan yo'l qilib. Ha, shunaqa qiling, sen arzonroq qilaylik, bir sotaylik mashinani. Albatta aka. Maqsad tushirish narxini hammasidan.
Qani? Metan bor. Bizni ham yuradi, ha? Temir, metan. Ana tayga kelar. Ilib qoldi bu narsa. Bu 100 talik, ha bu? Puliga yarasha, haqiqatan. Ana holatlari. Qancha so'rayapsiz aka buni? 4000 so'rayapman, jiddiy. 4000. Shtir 3 ga berasizmi? Yo'q. Arzon aytdimmi? 3600 so'rashdi, jiddiy qo'shilsa beraman. Ha, men 3 deb ancha tushiribman, ha? 3600 so'rashdi. Ha, narx so'rasizmi 3600? Narx pulga berasizmi? Narx pulga? Berib yuboraman. 3.5 ga berib yuborasiz, ha? Ha, berib yuboraman. 3.5 ga? Berib yuboraman. Ya, demak narx qilmayapti. Boshqa talab kelishasizlar ekan. Yo'q. 3600 qilay, talab bermadim. Nimaga bermadingiz? Ha? Nimaga bermadingiz? 300 sotamiz, o'ylab turasizlar. Xullas, kelaverasizlar, akalar, bozorini uyga keladimi, bozorga keladimi? Qo'l uzilib ketguncha bozor qilaverasizlar. Bo'lardimi? Telefon nomer aka. 91 91lik 203 23 78 raqamiga chiqib qoladi. Motor korobka hadovi yaxshi, ha? Bo'ldi. Polniy asvijit bo'lgan lekin bu akalar. 2010 ham bor akalar. Donz motor, metan stanovka bo'lgan. Rullarlar ekan. Morasxot? Yo'q. Qilmaydi, ha? Morasxot qilmaydi ekan. Motor korobkalari jim, ha? Holat to'g'ri, tiniq. Tiniq. Narx qilishdim buni? 5 konditsioner, chexollar qilingan, yurgani 400 000. 400 000 yurgan. Ha, motor qilib bo'lgan, ha? Endi baribir aka yurganini so'raydi-da. 400 000 deb qo'yadi. 400 000 yurgan ekan, motor qilib qo'yilibdi akalar. Hozir qilt etgan yo'q mashina, ha? Qadovlarni ham qo'yganmisiz? Bo'ldi, orqani ochvorasan. Faqat minadi. Pul ham qancha? Qancha pul aka? Puli. Puli 4000 olib beraman. Bo'ldi, metani bor ekan. Tagdan kirat, kuluch, pulish, zapaska hamma yo'g'i bor ekan aka. Ya, 4-2 demay, zal kelishtiring aka. 2010 bu. Mana. Holat. Nech pul? 4 deyapmiz aka. Ha, yana endi o'zingiz keldingiz. 4000 kami bor. Kelishtirasiz, to'g'rimi aka? Narx puli borga qanchaga berasiz aka? Yopishtirib haligi har bozor keladigan qilmang aka. Bir bozorda kelib sotib keting, shunaqa bozor qiling aka. 38. 3.5 puli bor chiqadi, keladi, ko'radi, mashinangiz ma'qul kelsa pul sanab ketadi. Bo'lardimi aka? Qayerdakiz o'z mashina? Bag'dod. Bag'dod ekan aka. Qanchadan beri minasiz mashina? 4 yildan. Ha, 4 yil. Aka tekin bo'lib qoldi mashina o'zi. Sizga pulni tashab ketibdi bu mashina. Telefon nomerini aytib qo'ying aka. 94lik. 217 7001. 7001. Faqat rozi bo'lib bering aka. Obunachiga mazza qilmasin aka. Gap yo'q aka. 96 akalar. Mana so'raganlar bo'lsa, 96-yilda ishlab chiqarilgan Nexia 1imiz. Shu u yonda shilingan joyi bor ekan lekin, ha? Marg tarafida bu eshiklarida. Ko'ringlarchi akalar, bir boshdan ko'rsatib o'tamiz. Qani bitta ochingchi aka mana. Yo'q, aldan top. Arzonlardan so'raganlarga, mana arzonidan. Qasa ko'ramiz. Mana. Voy, voy, yuvilmagan ekan bu, ha? Metan stanovka bo'lgan. Qurlar gidar aka. Bu turgan mashinami aka yoki yurib turibdimi bu? Turgan, ha? Ha. Buni orda. Turgan qancha? 621 000. O'zini ekan shu. Bo'ldi, chexol pollik. Sifatiga deyilmagan. Og'a, nodir yoniga. Temir metan. Temir metan ekanlar. Zapaskasi bor ekan. Holat. Qanchadan so'rayapsiz aka? 2 ga? 2000 ga berib yuborasiz. 2 dan tushib bermaysizmi? 18 ga beraman. 18 ga berganingiz 100 qo'ssa sotasiz. Telefon nomeringiz aka? Telefon nomer? 90lik 151 40 03 raqamiga chiqishaveradi. Xo'p, hurmatli obunachilar, Nexia qatoriga kirib keldik. Iloji boricha like bosib, kanalga obuna bo'lib ketinglar. 2004-yilda ishlab chiqarilgan Nexia 1lardan ko'rsatib o'tamiz. Like bosamiz akalar. Qani sen ishlaydimi aka buni? Remont qilsa ishlaydi. Metan stanovka bo'lgan. Sonsmi bu? Sons motor. Motor korobka hadovi? Yaxshi, kraska necha foiz aka? 30-40 foiz kraskasi bor ekan. Pulligi, chexoli, bari bor ekanlar. Magnitofoni. Kansenir remelini qo'ysalaring ishlaydi ekan. Pul to'bor ekan akalar.
Mana. Ko'ringlar. Mana. Holati. Tak. Orqasini bitta ochib olingchi aka. Sizdami? Tak. Mana ko'rinishlari. Normallar bo'lsa telefon qilaverasizlar. Tak. Mana. Temir metan. Dankarat kluch zapaska bor ekan aka. Bozor narxi qanday aka buni? 38 qilish. Tak, mana holati. Narx 38 qilishda? Qanchaga berasiz? Qo'shadi bunga. To'r atrofida deng aka, to'r tepasi qimmat bo'lib ketib qoladi, bra. To'r tepasi, to'r qo'shib qolsa ham. Naq pulga, naq pulgacha aka. Naq pulga, telefon nomeringiz? 90. 90lik 777 00 15 raqamiga chiqishaveradi. Bo'lardi. 96-yilda ishlab chiqarilgan Nexia 1 akalar mana ko'ringlarchi buni ham. Ha deb oqidan ko'rsatavorma deganlar uchun mana sariqdan ko'rsatib boraman akalar. Bu oq bo'lganmi oldin aka? Tag oq ekanda baribir. Bo'lardi. Soz motor. Metal stanovka bo'lgan. Motor qanaqa endi aka? Raskot, paskot, mor raskotlari yo'q, ha? Tombachi butunmi? Tombalari butun, ha? Oldi orqa butun, ha? Avariya bo'lmaganmi? Yo'q. Avariya bo'lmagan. Mana. Bo'lardi. Ko'rasizlar akalar. Mana. Mana. Oqdan sariqqa o'tgan ekan. Aka ochib yuborasiz orqasini. Mana temir metan akalar. Mana nimasi ya. Yopib qo'ydimmi aka? Mana. Orqalari ham narxini kelishtirib beraman deyapti. Arzonroq qilib beradi akamiz. Ko'ringlar holatini. Maktab ular ham ishlaydi aka. Nech pul qilib beramiz aka? Narxi 2.5 ming. Kami bor. Qancha? 2 mi? 8 mi? 2 ga. Qancha aka? 21. Berasizmi o'shanga naqqa? Ha beraman deng aka, bir minisin aka. Qancha mindingiz o'zi? Necha yil mindingiz aka buni? 1.5 yil minibsiz aka. 100 dan tashlasa ham o'zim mashinam pul tashab qo'yibdi aka. Beruvaring bir mazza qilib minisin aka. Eshitib bering aka, 100 dollar, 200 dollar xudo bersin aka. Telefon qila obunachilarim. Telefon nomeringiz aka. 91. 91lik 154-25-08 raqamiga chiqishaveradi. Bo'lardimi aka? Kelishaversin, ha? Bo'ldi. Ana aziz obunachilar, telefon qilaverasizlar. 98-yilda ishlab chiqarilgan, hurmatli obunachilar. Mana yana bitta Nexia biramiz. Ko'ringlar. Sons motor, metan stanovka bo'lgan. Mana shu holatda. Oldi orqa butunmi aka? Oldi orqa butun. Mana. Kraska o'zi o'zini rang, ha? Kraskani ham polnimi? Yo'q. Hech qayerda bo'lmaganmi? 50% kraska. Maktablari bor. Pullik bo'lgan. Mana. Taksi yurgansiz aka? Tirikchilikmi bu? O'zingiznikimi? Radnoy aka. Radnoy mashina o'ziniki ekan. Radnoy deganda o'ziniki demoqchiman. Temir metan. Zapaska bormi tagida? Yo'q. Zapaskasi yo'q. Kulichchi. Kulich kulichlari bor, ha? Bo'lardi. Shu 4 ta bola almasa ekan, baribir aka. 4 ta bola almashadi ekan. Mana orqalarida kamunkalari bor. Bo'lardi. Motor, karobka, hadoy. Yaxshi. Nech pul qilib berasiz aka? Yopishtirib ayting aka. 2300 qilib yuboraman. 2300 bo'lsa berasiz. Naq pul bilan kelsa tushirib berasiz aka. 2 ga ham berib yuborasiz. Ha, bering aka, mazza qilib minasiz. Ha, bo'lmaydimi? Qancha bo'lmaydi aka? Bir 100 qo'ssa berasizmi? Berasiz, ha. 2100 bo'lsa sotasiz. Telefon nomeringiz? 91. 91lik 692 27 73 raqamlariga telefon qilishaveradi. Qayerda mashinasi bu? Uchko. Uchko prediki mana.